9 ot kuchli Motobloy qidirib yurgan akalarimiz Motobloy tanlashga shoshilmasa, chunki biz sizlarga eng yuqori sifatdagi original motoblogimizni оптом narxlarda sotuvga olib chiqib qo'ydik. Asaman brendidan, akalar, ko'rishlari mumkin. Italiya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan, Yevropa standartlariga to'laqonli javob bera oladigan, ham narx jihatdan, ham sifat jihatdan mijozlarimizni 100% ishonchini oqlagan original motoblogimizni оптом narxlarda sizlarga sotuvga olib chiqib qo'ydik, akalar. Old qismida faralari bor, bemalol kecha kunduz foydalansalaring bo'ladi. Motorlariga esa alohida e'tibor berasizlar. 177 statorli motorlar bilan jihozlangan, ya'ni yarimta kalitga zavod qilsa bo'ladigan 9 ot kuchli original motoblok. Korobka qismlari 1050 talik akkumulyatorlarini ko'rishlari mumkin. Katta original akkumulyatorlar bilan jihozlangan. Ballonlari ham kichkina emas, 512 katta ballonlar bilan jihozlangan. Rul qismlari ayniqsa juda ham uzun bo'ladi. Bemalol жатка o'rnatsalaring bo'ladi, akalar. 9 ot kuchli bunaqa original motoblokni sizlar faqat bizdan topishlaring mumkin. Bu motoblogimizni komplektda 4 qatordan 8 qator frezalari bilan birgalikda butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Доставка larimiz kelishilgan holda bo'ladi, akalar. Manzilimiz Marg'ilon shahar, Kombinat bozorida. Telefon nomerlarimizni yozib qoldirdik. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Biz sizlarni kutib qolamiz. Unutmaysizlar, biz sizlarga faqat eng zo'rini va eng yaxshisini tavsiya qilamiz. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin.